Assalomu alaykum, assalomu alaykum, akalar, ukalar, tana joninglar sog'mi? Hamma omon, charchamayapsizlarmi? Akalar, qaranglar, mana shu uchta molimiz sotiladi. Mana bunimiz ena bola, bolasi bor buni. Xo'p, bolasi g'unojincha, ikkinchi qoringa. 8 ta sutga garantiya erta kechga. Bolasi g'unojincha, akalar. Narxi 38 million so'm, kami bor. Xo'p, mana bunimiz 8 oydan o'tgan 9 oylik bo'g'oz, hademay tug'adi, Xudo xohlasa. Bu molimizni ham olib qo'y hozir, hamma joyini to'liq qilib. Hademay tug'adi bunimiz. Bunimiz narxi 60 million so'm, kami bor. Ikkinchi qoringa bunimiz ham. Ikkinchi qoringa. Xo'p. Mana bunimiz uchinchi qoringa, 7 oylik bo'g'oz. 7 oylik bo'g'oz, 45 million so'm, kami bor. Telefon nomerlariga aloqaga chiqib so'rab qo'yaverasizlar, akalar, mana. Shular sotiladi. Joninglar sog' bo'lsin, mana. Mana shular sotiladi, akalar. Shular.